Я такую жизнь первый раз видел. Мне было тяжело, когда увидел в Инстаграме у Сайхунапа. Недавно было такое пришествие, случай нашего Кардош, нашего ребенка Хоббитона. После Сайхунапа у меня в душе было тяжело, трудно. Сочинил стих, песню. Если разрешите, буду спеть вам эту песню от имени Узбекистана, от нашего имени узбеков. Для вас примите наше соболезнование. Спасибо большое, огромное. Kalbin kuvonchga to'lgan, sovuq yurt qadridan sovrilib suzilgan. Joying jannat bo'lsin obijon qardosh, seni ko'rib ko'zlar bo'ldi jiqqa yosh. Aybingmidi sening musulmonliging, teganmidi birovga yomonliging. Malol kelmayam murdak jonliging, joying jannat bo'lsin obijon qardosh, seni ko'rib ko'zlar bo'ldi jiqqa yosh. Satrlar ustiga tomar ko'z yoshim, qayg'udan alamdan egildi boshim. Hammangizga sabr toji qardoshim, joying jannat bo'lsin obijon qardosh, seni ko'rib ko'zlar bo'ldi jiqqa yosh. Millatchilik qildi millatparastlar, ko'nglida bor ekan gina arazlar. Dunyoni larzaga soldi bu saslar, joying jannat bo'lsin obijon qardosh, seni ko'rib ko'zlar bo'ldi jiqqa yosh.